Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nasimjon aka, siz bilan bog'landikmi? Aha, albatta. Salomatmisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Biz sizga ayni damda dilimdagi maktubim loyihasidan qo'ng'iroq qilmoqdamiz. Boshlovchi Surayyo bo'laman. Rahmat, salomat bo'ling. Bugun tug'ilgan kuningiz munosabati bilan yetkazilishi kerak bo'lgan tabrik xatimiz bor. Nima deb o'ylaysiz? Ushbu tabriknomani sizga yaqinlaringizdan kim yo'llayotgan bo'lishi mumkin? Rahmat, salomat bo'ling. Endi mana Ulug'bek aka. Qanlaringiz Rahmonjon akalar, Ulug'bek akalar. ayolim bor, nevaralar bor. Endi o'sha hammalari. Otiningiz Mohira, xon opa, farzandlaringiz Marjona, Zaynabxon. Ushbu tabriknomani sizga turmush o'rtog'ingiz Sohibaxon Hojona, qizlaringiz Odinaxon va Zulayho opalar, nabiralaringiz Avazbek, Mubinaxon, Muhammad Iso, Muhammad Ali, Muhammad Abdulloh, Zebunso, barcha yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz nomidan yagona o'g'lingiz Islombek aka va keliningiz Mehrinso opa yo'llayaptilar. Rahmat, tanjonlari sog' bo'lsin. Agar ruxsat bersangiz, ular yo'llayotgan rizqlarni o'qib eshittirsam maylimi? Mayli. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Assalomu alaykum, o'zimning mehribonim, jonajonim, dadajonim. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ilohim umringiz ziyoda, joningiz sog' bo'lsin. Qalbingizda hamisha huzur, halovat bo'lsin. Dadajon, meni mehribonimsiz. Biz farzandlaringizni, baxtimizni, kamolimizni ko'rib, quvonib yashang. Hech qachon g'am, dard neligini bilmang. O'tayotgan har bir soniyangizda shukronalik hissi sizga yor bo'lsin. Dadajon, biz farzandlaringizni deya qanchadan qancha zahmatlarni chekdingiz. Ilohim hammasi uchun Allohim o'z sizdan rozi bo'lsin. Joningiz sog', qalbingizda huzur, halovat bo'lsin. Dadajonim, ilohim Allohim sizga ikki dunyoning savobi va saodati, rohat va farog'atini bersin. Kelajakda baytullohlarga bir necha marotaba borishlik, Allohning uylarida qayta namoz o'qishlik nasib va ro'za aylasin. Otajon, men sizni juda ham yaxshi ko'raman, dunyolarcha yaxshi ko'raman. Gullamaydi novda ildizsiz, yozolmagay hatto kurtak ham. Novda bo'lsam ildizimsiz siz, gar bog' bo'lsam bog'bonimdan. So'zlaringiz misoli maktab, hayot darsin o'tada har dam. Bu umrning mavhum cho'lida karvonimga sarfonim odam. Har insonga otasidan ham bo'lmagay hech yaxshi inson. Otam qalbi shundayin pokki, go'yo Xizr insonim otam. Chopmay qolsa ishimda omad, menga malham bo'lolmas olam. Uyg'otadi qalbimda umid, yo'llarimga imkonim otam deya ushbu ajoyib she'rni ham taqdimotimizni so'rab qolganlar. Rahmat, tanjoningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling siz ham. Jon agar o'z yaqinlaringizga, oila a'zolaringizga yo'llamoqchi bo'lgan dilxohlaringiz bo'lsa marhamat. Hammalarining tanjonlari sog' bo'lsin. Jufti halollari bilan qo'sha qarab, berbadolat bo'lib, ilohim ular ham yuzga kirib. Hajlarga borish ular ham, nevaralar ham solih farzandlar bo'lib. Safardagi o'g'lim Islombek ham tanjoni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. 5 kasb bexato ishlarni qilib sog' salomat yurtimizga, xonadonimizga, bola chaqasini olib kelishini Alloh nasib qilsin. Onajonisini ham tanjoni sog' bo'lsin, baxtimizga ilohim sog' salomat yursin. Rahmat bularga, hammalarga, nevaralarim, qizlarimga. Akajon, yana bir bor sizni Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ummat bo'lgan kuningiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Ilohim umringiz uzoq, rizqingiz baland bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.
Rahmat sizlarga, ishinglarga omad, sog' bo'linglar. Tan joyinglar sog' bo'lsin. Mehringizdan yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson, dada sizni yaxshi ko'raman. Alamlarim ko'zlarin yopay, yoningizga yuguray chopay. Keling bir bor bag'rimga bosay, dada sizni yaxshi ko'raman. Qadringizni bilmaganim bor, aytganingiz qilmaganim bor. Kechirimlar so'rayman takror, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam. Kamtargina pokisor odam, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam. Kamtar dadam, pokisor dadam, dada sizni yaxshi ko'raman. Dardinga o'ralgan dunyo, tashvishlardan yaralgan dunyo. Aytolmadim shu so'zni goho, dada sizni yaxshi ko'raman. Har kun sizni o'ylasam hamki, mehringizga to'ymasam hamki, kunda quchib qo'ymasam hamki, dada sizni yaxshi ko'raman. Quchog'ingiz bunchalaram keng, jon bolam, jonim bolam deng. So'zlaringiz tillolarga teng, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam. Kamtargina pokisor odam, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam. Kamtar dadam, pokisor dadam, dada sizni yaxshi ko'raman. Har o'g'il qizni zoriqtirmay o'stirgan bizni, ota bo'lib angladim sizni, dada sizni yaxshi ko'raman. Dardin yegan har o'g'il qizni zoriqtirmay o'stirgan bizni, ota bo'lib angladim sizni, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam. Kamtargina pokisor odam, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam. Kamtar dadam, pokisor dadam, dada sizni yaxshi ko'raman. Dada sizni juda ham yaxshi ko'raman.